Qulay asalari uyasida ari-berti cho'zilib, ertalabki iliq nur ichkariga kirar ekan, mayin goldirardi. Yorqin otloq yaltirab turar, Berti esa gullardan gullarga uchib, yana bir baxtli kunga tayyor edi. U oltin changni ehtiyot bilan yigar, quyosh nuri ostida raqsga tushayotgan mayda uchqunlarni ko'rib tabassum qilardi. Biz band ari, bu menman, dedi Berti quvonch bilan gullar orasida aylana ucharkan. To'satdan kuchli shamol uyasi yonidan o'tib, barglar va maysalarni aylantirib yubordi. Maysa tebranar, gullar raqsga tushar, butun otloq shamol bilan birga harakatlana boshladi. Berti jasur va magrur ko'rindi. Shamol kuchli, lekin arilar hech qachon taslim bo'lmaydi, dedi u sekin. U chuqur nafas oldi, qanotlarini silkitdi va qat'iylik bilan shamolli havoga uchib chiqdi. Shamol uni asta-sekin balandroq ko'tardi, uni moviy osmon sari olib bordi. Voy! Men hattoki qog'oz uchkichdan ham tez uchayapman, dedi Berti kulib, moviy sharfini orqasida hilpiratib. Shamol uni o'rab, chapga o'ngga aylantirar, go'yo raqs sherigidek o'ynar edi. Meni ushlay olmaysan, dedi Berti xursand bo'lib, doira chizib ucharkan. U kichkina super qahramondek pastga sho'ngib, yana yuqoriga ko'tarilar, o'zini jasur va hayajonli his qilardi. U romashka va lola gullari ustidan uchib, iliq havoda egri-chigri chiziq chizdi. Boing! U yumshoq momaqaymoq guliga urilib, quvnoq kuldi. Yumshoq oq bulut suzib o'tdi. Berti esa uchish paytida unga quvonch bilan qo'l silkitdi. Gulbarglar atrofida rang-barang konfettidek shamolda aylanar edi. Berti pastga qarab, go'zal otloqqa boqdi va xotirjam quvonch bilan nafas oldi. U asta tebranayotgan uzun quyosh gulini ko'rib, bu mukammal qo'nish joyiga o'xshaydi, dedi. Berti shamolda pastga sirgalib, qanotlari oltin quyosh nurida jilvalanib uchdi. Fomp! U quyosh gulining markaziga yumshoq va xavfsiz tarzda qo'ndi. Berti tabassum qilib, "Rahmat, shamol, bu qiziqarli edi", dedi. Shamol esa uning atrofida aylana boshladi. Otloq yana tinchlandi, gullar osoyishta havoda jim turardi. Berti kichkina gulchang sumkasini to'ldirdi, ishlar paytida mayin ohangda goldirardi. U pichirlab dedi, "Shamolli kunlar ham ajoyib bo'lishi mumkin, agar yuraging xursand bo'lsa." Osmon iliq toq sariq va pushti rangga kirar ekan, Berti sekin uyga qayta uchdi. U uyasi yoniga mayin qo'nib, osoyishta otloqqa xayrlashib qo'l silkitdi. Iliq uyasiga kirib, Berti o'zini qulay joylashtirdi va ko'k sharfini o'ziga o'radi. Tashqarida yumshoq shamol gullarni uxlatadigan mayin kuy chalardi. Uyquchan tabassum bilan Berti pichirladi. "Shamol, xayrli tun", dedi va shirin tushlarga cho'mdi.